Dunyoda nechta okean bor? Bilmadim. Sharabara 5 okeanga keldi. Baliqlar narxini sindiramiz. Гроза. 5 okeandan sizlarga birinchisi sazan. Ko'chada 75, eng arzoni 65 sotilyapti. Sizlarga 50 ming скидка da. Скидка ni ham maydalaymiz. 30 ming bor ekan. Sazan haqida gaplashyapmiz. Ha, it baliq demadim. 48. 40 ming bor ekan. Bunaqa narx yo'q. Toshkentda yo'q narx bu. 43 ming bor ekan. E, oling 43 ming. Qanchagacha qilib berasiz? Noyabr oyining oxirigacha. 10 dekabrgacha. 10. E, noyabr oxirigacha bo'ladi. Ha, bo'pti, 5 dekabrgacha. Bo'pti. 5 dekabrgacha kilosi 43 mingdan barak. Chet eldan keltirilgan qizil ikra, lososniki. Скидка da lasos qilamiz, mayli. Buchi, yo'q, ikra o'zi qimmat narsalar. Bo'pti, nechi pul? O'zi hamma joyda 500 480 sotiladi 5 okeanda. Hatto qolgan joylarda ham qimmat o'zi baliq. Sizlarga 450 ming. 300 ming bor ekan. 450 ming. 350 ming. 420 ming. Akani tushundimi? Narx tushishlaridan. 380 ming bor ekan. E, qo'limdan tushib ketmasin baraka. Buni lekin olib yurganlar biladi, bunaqa narxdan Toshkentda yo'q. Ikra nechi pul? Ikrani qilmay qo'yaylik. Qilaylik, qimmat narsa, mazza qilishadi. Oo, ikramiz qarang, 100 gramm 200 ming, 180 qilib beraman. Ye? Mazza-yu. Скидка. Maydalamayman. Bitta narx aytaman. 1,5 million kilosi. O'shanda 150 mingdan tushadi 100 gramm. Chapasov. 150 ming. Baraka. Sizlar uchun. 5 dekabrgacha qo'yib berasiz. 5 dekabrgacha qo'yib bera olmayman. Buni qimmat narsa bu, rostdan. Uyingiz topolmay Uyim qolasizda. emas mayli, ko'chada qolib ketaman. Bir kun qilib beraman. 3 kun bor ekan. 3 kun. Qiynaydi hijron. E, olinglar sizlarga. Barak. Kelishdik. Yana nimalar bor? Yana ko'p narsalar bor, ketdik. Масляный oq baliq Yevropada eskalop deyiladi. 300 ming sotilgan 195 mingdan. Farel 450 ming sotilgan 340 mingdan. Tunes 500 ming sotilgan 340 mingdan. Lasos lenta 480 ming sotilgan 370 ming so'm. Sazan baliqdan tashqari qolgan hamma dengiz mahsulotlarimiz 3 kungina скидка da sotiladi. Manzilimiz Mirzo Ulug'bek Ekobozor 36-37 5 okean magazin. Tazimmat bo'lsa 2 kilogini olib yangi yilga tayyorlanamiz.